Sen adresini ver, telefon numarını ver. Seni bu türlüğe utkızmasam erkek basma. Şuçi almashib ketgan, noqonuniy tarmoq, noqonuniy ravishda shuchi almashib ketgan. Qoram o'nda puldi yeb olgan. Yozyapsan-a qoram deyotganini. O'nada puldi yeb olgan. Aka, hozir uchastkangizni ham baloga tiqdingiz, tog'a, nima keragi bor edi? Jabrlanuvchining jog' qismi singanligi tibbiy xulosalari mavjud. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashg'ulot etsam, hurmatli do'stlar, hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'lgan. Hozir jiyaningizni ham baloga tiqdingiz, tog'a, nima keragi bor edi? Nima jiyaning? Hatta iki kişi götürdüler ona, alık halinden götürsen. Onu niye satın yaptı bence? Sattı bu gönlendi, sattı! Hey, Ake! Ne oldu? Ne oldu? Kötüler de yaptı. Ha, onu... Holat bo'yicha qisqacha tushuntirib bering, nima bo'lgan o'zi, u janjal nimadan kelib chiqqan? Xonadonga ichimlik suvini tarmoqni tekshirgan kiruvdi, shochidi ko'rishga ruxsat so'rasak, u abonent ruxsat bermadi, o'g'lim o'sha yerda dedi. Biz u bo'yicha vodokanal bo'limimizga telefon qilsak, hech qanaqa odam kelmaganini aytdi. Biz o'sha bo'yicha kirib uchuvchida hisob kitobini qilaylik, bizda 1,710,000 qarzdorlik kelib chiqyapti, 1 yildan o'tibdi to'lov qilganingizga, shuni o'rganishimiz kerak desak, qarshilik ko'rsatdilar abonent. Yaxshi gapirsa ham tushunmadilar. Tushunmadilar, keyin bittalaring kirasizlar dedilar. Xo'p dedik, bittamiz kiramiz desak, bittamiz kirib shochini ko'rdim. Shochini uchuvchi almashib ketgan, noqonuniy ravishda shochi almashib ketgan. Videoga rasmga olganmiz. Videoga rasmga olganmiz. I holati ham, misol uchun shochi turgan joyi ham turbada va shlankada turibdi shochi. Menga o'xshagan qoram o'nitib puldi yeb olgan. Yozyapsan qoram deyotganini. O'nadi puldi yeb olgan. Aka, hozir uchastkadan chiqqanmi? O'g'lim o'shda turibdi. Qolaman desa boshqacha gapiradi. Qolagan endi. Aka, nima qilmayin? Noto'g'ri muomala qilmayin bizga. Hozir bu holat mumkin emas. Orqa tarafda yerlari bor ekan, kattagina yerlari bor ekan. U tarafda shlanka, turbalar turganiga kelinini chaqirdim. Kelinini chaqirib, shu chidi ko'rib olaylik. Ikkin tarmoqdan tashqari holatlar bo'lsa, tekshirib olaylik, o'rganib olaylik desa, keldi kelini. Kelini mana orqaga olib o'tib ketyapsa, kimsiz deb dadasi so'radi mendan. Men suvdanman, tarmoqdan tashqari holatlar tekshiryapmiz deb so'rasam, aytasam, dadalari menga uyatli so'zlar bilan haqorat qilib haydashga tushdilar. Ag'da noqon tarmoqlari bormi, yashirincha bir narsani yashirish ekanda haydab, mana haydab quvib solishdi. Yo'q, ba'zi nazorat qilmadi. Bo'ldi, hayding. Yo'q, ketdi o'zing kirasiz. Qo'lni tarmoqlar tekshirib, videoga video joylagan. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Rasm bir yo'l urib yuboring. Nasraning gapi. Siqir bo'ldi, yozib qo'y. Nima deyapsan? Hozir o'g'lim. Nima deyapsan? Otqo tahlil qildi. Ani chiqaveraman, qo'rqoqligini ko'rdingmi? Qo'rqoqligini ko'rdingmi? Fassiqsan. Opa, endi keyin u tashqariga chiqqanimizdan keyin bizni uyatsiz so'zlar bilan ayollari ayollar nimasida yomon so'zlar bilan so'kib haqorat qildilar. Keyin telefonimni uloqtirib, menga shapalaq qo'yib nima qildilar? Urdilar meni ayollari. Urib, men endi nima qilaman desam, sherigimizning bo'lim boshlig'imiz Dilrabo ajratdi. Ajratib, baqa nima qiluvdi, biz ketyapsak. Ketayotgan joyimizda yana dadasi nima sherigimizni san qatlisan deb bitta Mamadaliyev Bahodirjon degan sherigimizga san adresingni ber, telefon numeringni ber, seni bu turgaga o'tkizmasam erkak basman deb haqorat qildilar dadalari. Sani dedi. Kimni haqorat qildi? Mamadaliyev Bahodir aka degan sherigimizni, nazoratchi inspektorimizni. Baqdimi? Dadasi. Yo'q, yana bitta sherigimiz, 4 kishi edi davatda biz. Sherigim nazoratchimizda shunaqa haqorat qildilar. Haqorat qildilar. U bola telefon numerini berdi. U orada ayollar o'g'lilarini telefon qilib chaqirishdi. Kemani urib tashlashdi deyshodi. U bola Mahmad kem, Ahmad ham o'g'ach kedi, bir-birini chaqirib, qora 006
Eknos maşinada kelib, bu bola so'rashgani kelyapti deb o'ylasak, bu bolani yugurib kelib, mushotib urib yubordi. Bag'di. Ha, bu sherigimizni urib yuborishdi. Urib yubor. Nimami? Inspektor nazorat shu mahallani hududdan inspektor nazoratchisi bo'ladi shu bola. Jabrlanuvchining jog' qismi singanligi tibbiy xulosalari mavjud. Aynan mazkur holat yuzasidan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi nazoratga olgan. Hamida Fabdirashid ismi familiyasi. Jog'i singansizmisiz? Ha, jog'i singan shu bola. Nima qildirdingizmi hozir? Ha, hozir shina qo'ydirildi. Shina qo'yildi. Shina qo'yildi, nima qilishdi? Endi tiktirishdi. Ekstra nigoh bor deydi. Aytmadilaringmi? 1 million 700 ming suvdan qarzdorliklaring bor ekan. Biz aytdik. Bu narsani to'lash kerak. Ha, misol, gapni ochig'i oddiy yarim litrli suvni 3000 so'mga olib ichamiz-da, payt kelganda. To'g'ri. To'g'rimi? Bu fakt-da bu narsa. Lekin men hisobim bo'yicha 1 kuba suv 3000 so'mga 1 tonna suv. 1 tonna suv ichamiz, hali suv beradi-da, suv qova, ha. Bu degani 1 million 700 ming bo'lish uchun kami 1 yil 6 oy to'lamagan bo'lish kerak-da, mening fikrimda endi. To'g'rimi? Eski shochiga ham orada yo'qolib qolgan, katta kuba yo'qolib qolgan. Shochiga yangi shochikni ham o'rnatib bo'lgan, eski shochik yo'q. I yangi shochik bazaga ham kirmagan, registratsiya bo'lmagan. Ha, bazada Xitoy shochik turibdi. Ha, xonadonda o'zinaqa novator Xitoy shochik, novator Ukrainani shochigi turibdi. Shochiklar rasmi turibdi, 149 aylangan, A bazada 1000 qanchadir pokazaniyali shochik turibdi. Almashib ketgan. Yaxshi gapirsin. Orada 1 yil oldin sheriklarimiz inspektorlar kelganda ham o'shanda ham qo'l ko'tarib urushgan ekanda bu xonadon. Har safar janjal qiladigan, janjalkash oila ekan bular. Oilaviy tashlashdi hammamiz. Hech kim kirmaydi mana xonadonga, hech kimni kirgizmaymiz biz. Deb boshladi ishda. Nizo shundan chiqqan ekanda, demak, to'g'rimi? Biz udastreniya naqa qonun bo'yicha qog'ozing hujjatingni ko'rsatdi, biz udastreniyani ko'rsatsak, udastreniyen menga kerak emas. Menga qonun bo'yicha deyapti, tintish biz tintayotganimiz yo'q deydi. Tarmoqlar tekshiryapmiz, tintuv haqidagi meni ordin ko'rsat menga deyapti. Biz ichki ishlar xodimi emasmiz. Aytishimizga qaramasdan u yo'q deydi, sanda shunaqa hujjat bo'lish kerak deyapti. Yaxshi gapirib tushuntirishga harakat qildik, tushunmadi. U xotin aytyapti, baqir chaqir qilib sallar deyapti. Sen deb gapiryapsiz-da, san sallar sassiq sallar. Sallar naqa qattandir kelib qolgan sallar deb nima qilyapsiz-da? Ertalab yig'ilishimda bu Abdurashid u xonadonga faqat ayollar kiritishini so'ragan. U erkakni kirgizmayman degan. Yo'q, bag'ni nazorat qiling. Bo'ldi, haydi. Yo'q, bitta o'zing kiring. Qo'lni tarmoqlar tekshirib, videoga cho'chib, nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Rasmni yo'lib yuboring. Masalan, nega gapi? Siqir. Bo'ldi, yozib qo'y. Nima deyapsan? Hozir o'g'lim. Nima deyapsan? Qo'l taxlib ketdi. Ani chiqaveraman, qo'rqatligimni ko'rdingmi? Qo'rqatligimni ko'rdingmi? Sassiqsan. Qarzdorlik baza bo'yicha vater kontrol bazasi bo'yicha 1 million 710 ming so'm turibdi. Shuni biz aytdik, Kubani bering, biz shunga reallikda olaylik, real holatda olaylik desek, yo'q. Mani o'g'lim ketgan Vodokanalga. Biz Vodokanalga operatorlarga telefon qilsa, Vodokanalga bormagan o'g'lilari. Keyin shu bilan men tushuntirdim. Opa, ichkaridagi Kubani olmasak, real nima qarzdorligida olish naqa imkoniyati yo'q. Haqiqiy qarzdorlik imkoniyati yo'q. Ha, buni balki Kuba kiritganimizdan keyin bu nima? O'sha minus bo'lib ketishi ham mumkin. Desek, yo'q, umuman iloji yo'q, xonadonga kirgizmayapti. Keyin bizda shubha paydo bo'lyaptiki, xonadonda qanaqadir noqonuniy holat bor degan. Shu, shuni orqasidan bo'ldi. Keyinimcha shlanka turbalar, orqa tomonda shlanka turbalar yig'ilib faqat chiqib ketgan. Keyin u shlankaga o'rnatilganda uchuvchik, u shlankani misol tarmoqdan uzib qo'yadigan bo'lsa, biz nima hisoblagichsiz o'tadi tarmoqdan suv. Xabaringiz bor, bugun rasmiy kanallarimizda Farg'ona suv ta'minoti aksiyadorlik jamiyati Marg'ilon shahar filiali nazoratchisi kaltaklandi mavzusida ma'lumot bergan edik. Iste'molchini ko'p marotaba ogohlantirilganligiga qaramasdan ichimlik suvi haqini to'lamay keladi va o'rganishlar natijasida iste'molchining xonadonidagi suv hisoblagich ham noqonuniy ravishda almashtirilganligi aniqlandi. Jabrlanuvchining jog' qismi singanligi tibbiy xulosalari mavjud. Aynan mazkur holat yuzasidan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi nazoratga olgan.